Salom odamlar. Sizlarni bugungi videomizda faqat pack opening kutmayapti, pack opening plus taktika kutyapti. Ya'ni mijozimiz pack opening qilishga akkauntini berdilar va coin sotib oldilar biz coins xizmatimizdan va o'yinchilarni olib bo'lganingizdan keyin o'yinchilarimga qarab turib bitta chiroyli taktika qilib bering o'zingiz dedilar. Bosh ustiga, demak biz xizmatdamiz. Kichkina introdan keyin pack openingimizni boshlab olamiz. Demak bizda 7300 coins bor va Mbappeni ochishni boshlaymiz do'stlar. Sizga ham coinslar va pack openinglar kerak bo'lsa murojaat qilinglar. Coinslar narxini maksimal darajada arzonlashtirib qo'yganmiz va bismillah deb 100 coinsdan boshlaymiz. Ajab emas tushib qolsa 100 coinsga bir marta Cannavaro'ni ushlaganman. Asadbek degan obunachimizni, do'stimizni akkauntiga. Shundan beri 100 coinsga umuman o'yinchi ushlamadim va yana bu narsa nasib qilgani yo'q. Demak, kelinglar boshdagi 300 coinsni 100 coinslar bilan ishlatib olamiz. Ko'nglim shuni xohlayapti. Ko'nglim aytayapti, shunaqa qil deyapti. Ichimda nimadir. Afsuski, De Jongni qayda yo'q kartasini tutib oldik. Yana bitta 100 coins va 145 ta o'yinchi qoladi. Bizda bo'lsa 7000 coins qoladi. Ay yo'q. Konamining aldamchi harakati, Thomas Müller. Konamining aldamchi harakati. Demak, 900 coinslarda boshlaymiz. Qani? Bismillah, ketdik. 900 coinsga. Bu ichkari rang-barang bo'ldi. Tashqarisi ham rang-barang bo'ldi. Bu aniq Epic Showtime. 3, 4, 5, 6, 7, 8 va bu Barella. Har pack openingda birinchi Barella qo'limga tushyapti. Barellani tutib olyapmiz. Nicola Barella. Ajoyib EMF futbolchisi, ya'ni attacking midfielder, hujumkor markaziy himoyachi, yarim himoyachi. Hujumkor, buni asosiy skilli pas berish hisoblanadi. Bu skillarni o'tgan pack openingimda ko'rsatganman. Pas berish, crossing, passing, xullas skilli shunaqa bo'yotibdi. Ideal paslar beradi. Qani, keyingi 900 taligimizni boshlaymiz. 135 ta o'yinchi va bizda Barella bor. Keyingi 900 taligimizda ichkari yashil bo'ldi. Balki bu epic bo'lishi mumkin, chunki shunaqa bo'lib turib bizga Yamal tushgan edi qaysidir pack openingimizda. Va yo'q, bu formasidan ma'lum, oddiygina highlighted karta hisoblanadi. Bobik. McDonald's liga emas ekani yaxshi. Fotokarta. Va ikkita fotokarta ushlabmiz. Ikkita fotokarta. Okay, 5200 coinsimiz qoldi. Oldingi pack openingimizda ham adashmasam 6000 coins oshib qoluvdimi? Shunaqa coins oshib qolgan. Juda erta ushlab olganmiz Mbappeni. Va bizga Mbappe kerak. 106 bo'ladi Mbappe. Blitzkurulda kelgan. Blitzkurulda Mbappe kelgan. Tushunasizlarmi odamlar? So'zlarim ham chalkashib ketyapti. Ishdan to'g'ri kelib mijozlar bilan shug'ullanyapman-da. Xo'sh. Navbatdagi 900 taligimizda ham hech narsa yo'q. Nima deysizlar, ushlay olamizmikin yoki oxirigacha borarmikin bu pack? Kommentariyada yozib qoldiringlar-chi do'stlar. Albatta like, podpiskalar esdan chiqmasin. Qo'llab-quvvatlab turish, obuna bosib turish sizlardan. Shunaqa ajoyib videolar tayyorlash mendan. Kunduzi bilan ishlab kech payt video tayyorlayapman. Xizmatimizni hurmati hech bo'lmaganda. Va ichkari rang-barang bo'ldi. Highlighted kartamikin? Epicmikin yoki? Bu highlighted karta. Highlighted karta. Qora shortida Jigarello kirib keldi. Okay, 3483 coins qoldi. 3483 coins. Mbappeni qo'lga tushira olamizmi? Mbappeni 105 ta o'yinchi. Va epic. Epic Showtime. Bu Sané mikin yoki Mbappe mikin? Sané yoki Mbappe?
Bu Mbappe. 10-raqamli Mbappe. Xush kelibsan toshbaqa. Like, podpiskalarni endi bosinglar mana do'stlar. Mana ketma-ket 2 marta omadli pack opening. Coinslar oshib qolyapti. 7300 coins yetmasa kerak deb o'yladim, lekin oshib qolyapti do'stlar. Oshib qolyapti. Hali taktika ham qilishimiz kerak. Taktikalar chiroyli bitta taktika tuzib beramiz hozir. Mbappeni birinchi qulflab qo'yamiz. Mijozdan obunachimizdan so'rab kelaman men. Xo'p, mijoz bilan gaplashdim. Bo'ldi, qolgan coinslar qolaversin dedilar. Mana o'zining akkaunti mana shu tarkiblari bilan turgan ekan. 106 Suarez, 18 Messi, xullas Messini pak to'liq olingan. Bu yerda yana Messi kuchli o'yinchilari bor va biz Mbappe bilan barellarni kuchaytirib olamiz boshida va taktika terishda boshlaymiz do'stlar. O'yinchilarni stili va skillariga qarab turib bitta chiroyli taktika qilib beramiz obunachimizga. Xo'sh, Haalandni qo'yib yuborsammikin? O'zi EMF o'yinchilari tarkibda ekanda. Mana bunaqa 4 talik oddiy o'yinchilar qo'yib qo'ygan-ku. Nimaga deb so'rasanglar, hozir bittasini o'rniga qo'yamiz. Mana qo'ydik. Sababi divizionda bu pastroq, kuchsizroq tarkibli raqibni tanlab berishga yordam beradi. Shunaqa 4 ta oddiy pas o'yinchi qo'yib qo'ysanglar. Bu mijozimiz ham divizionga qiziqar ekanlar, shundan bilib olsa ham bo'ladi va juda ham effekt beradigan tarkib tuzib olibdi. Bitta boost berib ko'ramiz. Bir dona boost bor ekan o'zi. Bu Arial va 106 bizda Mbappe 106 bo'ladi. Va 106 Mbappe. Statistikasini bir ko'rib o'ramiz. 11 striker, 96 awareness, 97 finishing, 91 curl. Yaxshi. 100 tezlik, 96 100 tezlanish, 96 tezlik. Charchaganim bilinyapti-da do'stlar. Striker instinct bilan kelgan Mbappe. Va barellarni ham kuchaytirib olamiz. Bunga afsuski boostimiz yo'q. Shuning uchun level training qilib kuchaytirib olamiz. Xo'sh. Bitta Mendy 102, 103 bo'lsa kerak, boost bo'lsa, 103 bo'lsa kerak, ikkita boost bilan. Xo'sh. Endi nima qilamiz? Endi biz biror bir game planni topib olamiz. Xo'p, mana do'stlar, game planini ham topdik. Endi taktika qilamiz. Bu yog'ini ancha tezlashtirib yubordim, chunki cho'zilib ketdi video, zerikib qolmanglar deb. Tezlashtirib yubordim. Mana diqqat bilan kuzatishingiz mumkin. O'yinchilarni stillariga qarab turib, orada stillarni ham ko'rib olganman. Bitta taktika qilamiz. Boshlanishiga shu taktika qilmoqchi bo'ldim, chunki long ball kontra ekan, murabbiyning statistikasi, skilli. Bunga shu taktika mos keladi. Uzoq paslar bilan, albatta, long balllar bilan hujumga o'tib ketish. Mana bu Rodrilar turibdi-ku, DMFda turgan. Mana shu Rodrilar oldiga chiroyli paslar bilan Mbappeni oldinga chiqarib olsa, albatta bu murabbiy ish beradi, chunki murabbiyning ikkita boosti, bittasi tezlik, bittasi finishingga beradi bu murabbiy. Demak, mana bu pasdan turib, Cannavaro yoki bo'lmasa mana bu o'yinchilar, Rodrilar pas berishi mumkin Mbappega, uzoq pas. Long ball counter-ku bu murabbiyning taktikasi. Demak, mana bu formationni sinab ko'ringlar. Bu menga asqotgan formation mana. EMF. Mbappeni pasroqqa tushiramiz. Messi ham pasroqda yordam berib o'ynaydi va bu yoqqa Neymarni qo'yamiz. Hyones ham kerak bo'ladi. Griezmannni ham qo'yib qo'yamiz. Griezmann Kuboga almashadi. Kubo charchaganda Griezmannni qo'ysa bo'ladi. Xo'p, mana buni orkestrator ekan. Orkestrator bizga xo'p, qidirib ko'ramiz. Agar Anchorman yo'q bo'lsa, orkestrator ham qo'ysak bo'ladi. Anchormanni qidiraylikchi. Anchorman Casemiro Anchorman ekan. Casemiro bo'lmaydi. Build up qidirib ko'ramiz. Build up va bizda Casemironing o'rniga Beckenbauer bor. Beckenbauerni
qo'yishimiz kerak. Mana bu Rodri'ni o'rniga, Rodri charchaganda. Chunki anchorman kerakda, Rodri turgan pozitsiyada ko'proq anchorman bo'lsa, pozitsiyani yopadi ancha, kuchli anchorman. Va bitta creative playmaker qo'yamiz. Creative playmaker ham juda kerakli. Oldi attacking midfielder va center pozitsiyalarga creative playmaker kerak bo'ladi. Va bizga deep lying forward kerak. Deep lying forwardni ham qo'yamiz. Bu yerda o'ynaydi Kubon o'rnida. Hop, Messi yorib kiradi, Neymar yorib kiradi, Mbappe golga aylantiradi, creative playmaker vaziyatlar yaratadi va mana bu deep lying forward bog'laydi himoyachilar bilan hujumchilarni bir-biriga bog'laydi. Rodri bo'lsa, ozgina o'ynagandan keyin buni alishtirish kerak, chunki bu ham orkestrator ekan. Orkestrator hujumga qo'shilib ketadi, mana orkestrator yozib qo'ygan, ready to initiate attack. Hujum qachon shans bo'lsa hujumga ketib qoladi. Buni o'rniga anchorman qo'yish kerak yoki build up qo'yish kerak. Shuning uchun Beckenbauerni qo'yib qo'yamiz, build up. Rodrining o'rniga bu yerda anchormanning vazifasini bajaradi. Demak, taktikani tuzib oldik. Kim sinab ko'rmoqchi bo'lsa, bemalol Cannavaro the Destroyer, build up, Maldini bilan anaqa Alexander ikkala kiraydi, himoyani ushlashadi. Demak, biz bu yerdan Maldinini tanlab qo'yamiz. Defensivga va ikkinchisiga kirib defensivni bosamiz. Undan Alexanderni tanlab qo'yamiz. Uchinchisiga deep line'ni bosamizda Beckenbauerni tanlab qo'yamiz. Beckenbauer qarshi hujumda pozitsiyalarni yopuvchi himoyachi vazifasini bajaradi. Qolganlar tepada hujumni o'zi boplaydi. Demak, attacking jointsga voy yo'q-ku bizda kuchli kalla qo'yadiganlar. Iloji yo'q, Rijkaardni belgilaymiz. Maldinini belgilaymiz va albatta Beckenbauer bu yerda kuchliroq, Beckenbauerni ham belgilab qo'yamiz. Mana tarkib ideal holatda tuzildi, ko'rishinglar mumkin. Albatta zaxira o'rindig'idagilar ham ideal holatda tuzildi. Yana kimga shunaqa pack openinglar kerak bo'lsa, bemalol yozishinglar mumkin Telegramdan. Sizlarga ham ochib beramiz. Like, podpiska esdan chiqmasin. Ko'rishguncha xayr do'stlar.